Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistondagi qurilish kompaniyalari va qurilish mahsulotlarini sotuvchi korxonalarni hamkorlikka chaqiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizani Bplex korxonamiz O'zbekiston bozorida спец mahsulotlarini chiqarish bo'yicha lider hisoblanadi. Bizani korxonamiz turli xil assortimentdagi XPS mahsulotlari, penoplast mahsulotlarini chiqarish bilan shug'ullanadi. Sizlarni bizani mahsulotimizni o'zinglarni davlatinglarda sotishga, hamkorlikka chaqiramiz. Hozirgi kunda XPS bozorida konkurensiya, raqobat juda katta. Narx-navoni tushirish bilan hamma shug'ullanyapti. Narx-navo tushirganda ko'pchilik mahsulotini sifatini salbiy tomonga o'zgartirib qo'yyapti. Bizani korxona XPS mahsulotini jahon standartlariga mos ravishda qattiq, эластичный va sizni o'sha qurilishingizda uzoq yil xizmat qilib bera oladigan holatini yo'qotmagan holatda ishlab chiqaryapmiz. Bizani mahsulotimizda sizlarga kerak bo'ladigan bemalol ikkili, uchli, to'rtli, beshli mahsulotlar наличие da juda ko'p miqdorda bor. Bemalol bizga murojaat qiling, sizga kerakli объем ni sizga kerakli vaqtda yetkazib beramiz.